Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Men bugun 2017 yildan beri zalim Xitoyning turmalarida yetayotgan qarindoshlarim haqida guvohlik bermoqchi. Rasmdagi bu kishi bo'lsa, mening cho'g' akam, ismi Ali Mantimin. Mening anglagan xabarimda cho'g' akamni Xitoy hokimiyati 2017 yil atrofida turmaga solgan bo'lib, mushu yaqinda akamning 6 yillik uyga kelganlik xabarini angladim. Akamning hech bir jinoyatsiz holatda Xitoyning turmalarida 6 yil yetayotganligiga men bugun guvohlik bermoqchi. Bu rasmdagisi bo'lsa, mening ikkinchi akam, buning ismi Muhammad Abdulla Mamtimin. Bu akamni Xitoy hokimiyati 2017 yil atrofida tutib olgan bo'lib, hozir qadar akamning turmada yoki lagerda ekanligini to'g'riroq hech bir xabar olmadim. Bu mening kichik akam, ismi Aziz Mamtimin. Bu akamni Xitoy hokimiyati 2017 yil atrofida tutib olib, sababsizlar 5.5 yillik qamoq hukm qilgan bo'lib, hozir qadar turmada yetyapti. Rasmdagi bu kishi bo'lsa, mening qaynotam, ya'ni ayolimning dadasi. Bu kishini Xitoy hokimiyati 2017 yili sababsiz holatda tutib, 5.5 yillik qamoqqa hukm qilgan bo'lib, hozir qadar turmada yetyapti. Rasmdagi bu inim bo'lsa, Abduvali Matursun, mening ikki tuqqan inim, shundoqla singlimning yo'ldoshi. Bu ilimni Xitoy hukumatı 2017 yili sababsizlar tutib olgan bo'lib 6 yillik qamoqqa hukm qilgan. Bu ilimning oilasida ya'ni yashinib qolgan 10 necha yildan beri meyib yetayotgan onasi bor. Mushu ilim shu onasiga qarashliq edi. Onasi mushu ilimga qarashliqqa qaramay Xitoy hukumatı sababsizlar 6 yillik qamoqqa hukm qilgan. Oxirida bu rasmdagisi bo'lsa mening kichik qizim ismi Rahila. Men 2016 yili Turkiyaga kelgan vaqtimda vatanda qolgan cho'g' onasi holidan xabar olibdi. Yaqinki bir qancha kundan beri olgan xabarimda bir qancha oydan beri mushu qizimni 5 yosh kelgan qizimni Xitoy hukumatı yetimlar lageriga solganligini angladim. Mushu 5 yoshli qizim men hozir olgan xabarda yetim yesirlar lagerida ekan.